Yulduz, mana bugun kunda bir nazar soladigan bo'lsak, aktrisalar ko'payib ketyapti. Aktrisa bo'lish nima shunchalik oson bo'lib qolganmi? Osonmi yoki qiyinmi? Menimcha oson bo'lib qolgan. Bilasizmi, o'zi hozirgi kunda juda ham katta e'tirozim bor edi. San'atimizga qiziqadigan insonlar juda ham ko'p. Albatta, bu narsani men hurmat qilaman. Chunki san'atda yurgan odam hech bir yomonlik qilishi mumkin emas deb o'ylayman. Endi bu meni tushuncham. Lekin mana shu aktrisa bo'laman, mashhur bo'laman deb ekranda o'zini ko'rsatadigan odamlar juda ham ko'payib ketdi. Va ular noprofessional bo'lib turib, professional insonlar haqida gapirgani meni juda ham nima desam, dilimni og'ritdi. Noprofessional inson bo'lib turib, ishlatiladigan juda ham bir ko'p gaplari kino meni hobbim yoki xonandalik meni hobbim. Qanaqa qilib san'atni hobbi deyish mumkin? San'at bu juda ham katta tushuncha-ku. Aktyor degan nomga oldindan mana tarixga nazar solib qarasak, aktyor degan nomga erishish uchun inson qanchadan qancha mashaqqatdan o'tish kerak bo'lgan. Hozirgi kunda o'sha mashhur bo'laman, ekranga ko'rinaman degan insonlar ular san'atga emas, aynan o'sha san'atni san'atga qiziqqani uchun emas, balki o'sha men mashhur bo'lay, bir ko'rinay degan maqsadda kelgan u, lekin ular kinoni yoki xonandalikni bu meni hobbim deyishadi. Qanaqa qilib kasbni hobbi deyish mumkin? Men misol uchun hozir borib jarrohlik menga yoqib qoldi, borib jarrohlik qilib tursammikan deb hech narsani bilmay turib borib qilsamda, kechirasizlar, bu meni hobbimmidi, men qiziqib qoldim desam. Bu ham xuddi shu narsa. Hozirgi kunda professional aktyorlar, professional xonandalar va noprofessionallar bilan tenglashib qoldi qanaqadir. Albatta. Bu juda ham katta muammo. Bir necha yil davomida Toshkent davlat san'at oliygohida tahsil olgansiz va nima deydi, o'ziga xos bir qiyinchilikni kechib o'tib, mana shu darajaga yetdingiz. Lekin boshqa aktrisalar esa balki o'zining qiyofasi, nima deydi, chiroyiga ishonib yoki bo'lmasa puliga yoki nimasigadir ishonib aktrisalik pog'onasiga kerak bo'lsa, o'sha professional aktrisalar bilan tengma-teng filmlarda suratga tushib mashhurlikka erishmoqchi. Bilmadim bundan aynan ularni maqsadi nimada. Misol uchun, men oliygohda o'qib chiqdim, men professional aktrisaman deb hozir ham aytolmayman. Hozir ham aytolmayman, chunki aktyor, professional aktyor degan nomga erish uchun juda ham ko'p pog'onadan o'tish kerak. Juda ham ko'plab spektakllarda rol ijro etish kerak. Umuman bu nima desam, kasbni sir asrorini to'laligicha o'rganish kerak. Men hali ham o'rganmaganman bu narsani. Lekin hozirgi kunda men shu bilmadim, endi ko'nglini og'ritib qo'ymaydiligiga azor yetkazib qo'ymaydiman, lekin baribir bu narsaga men nazarimda chek qo'yish kerak. Har bitta insonni kasbi bor. O'sha kasb o'sha kasbga doir ularni nomlash kerak deb o'ylayman. Misol uchun hozirgi kunda o'sha aktyor aktrisalarimizdan intervyu oladigan insonlar ham misol uchun aktrisa paloncha paloncha deb yozib qo'yadi. Chunki ular xalq shu aktrisa deb tan olgan. Xalq tan olgan. Lekin, xo'p, mayli, unisiga ham mayli, lekin noprofessional bo'lib turib, professional ustoz san'atkorlarni qanaqa qilib gapirish mumkin? Misol uchun u maktabni o'rganmagan, misol uchun oliygoh aktyorlik mahoratini maktabini o'rganmagan, birinchi ikkinchi kursda o'tiladigan eng muhim narsalarni o'rganmasdan turib, men misol uchun o'zim haqimda ham bir intervyular eshitdim, albatta nima desam, noprofessional bo'lgan insonlar baho berishdi, albatta bu juda ham nima desam, qanaqa ta'sir qildi? Kulgilimi yoki g'ashlik dedimi yoki achindingizmi? Ahamiyatsiz gaplar bo'ldi deb. Ahamiyatsiz. Albatta kulgisi ham keladi odamni, lekin hozir teskari bo'lib ketyapti-da. Professionalizm o'sishi o'rniga noprofessionalizm o'sib ketyapti. Bunga nima sabab deb o'ylaysiz? Bu aybdor kim ekan deydi? Kinorejissyorlarmi, kinoprodyuserlarmi yoki bilmayman. Kimdir baribir qarash kerak yurtni. Menimcha hammani aybi bor. Chunki
Endi hech kimga sir emas, pul berib chiqadigan insonlar ham ko'p. Rejissyorlarimiz ham u narsani qabul qilyapti. Endi u narsani qoralab bo'lmaydi. Baribir sharoitdan kelib chiqamiz hammamiz. Sharoit balki og'irdir rostdan ham, balki boshqa narsa. To'g'ri, men aytmoqchi bo'lganim san'atga qiziqishsin. Aktyor bo'lishga intilishsin, qanaqadir bir ta'lim olishsin. Hech qanaqa e'tirozim yo'q u narsaga. Lekin noprofessional bo'lib turib, professional insonlar haqida gapirishmasin. Va aynan shu nima desam, kinoni yoki bu meni hobbim deyishmasin. San'at hobbi deyishga arziydigan narsa emas. Noprofessional aktyor, aktrisalar ko'payib ketayotgani haqida hozir gapirdik, lekin xalqimizda bir gap bor. O'qimagan, lekin o'qigan bo'lishi mumkin degan. Mumkin. Mana shu o'qigan bo'lishi ham mumkinmi? O'sha aktrisalarning ichida yoki aktyorlarning ichida o'qishga imkoniyati yo'qdir, qanaqadir moddiy tarafidan yoki institutga kira olmagan. Albatta. Ularga qanaqa qaraysiz? Yaxshi qarayman. Bormi shunaqalar ichida o'qimagan, lekin o'qiganlar? Kimni shunaqa deb ko'rsatasiz? Bor, albatta bor. Endi sizning fikringizcha albatta. Aytishga aytmay qo'ya qolay, lekin bor albatta. Va bilasizmi, aynan shunaqa insonlar kamtar bo'ladi-da. Va misol uchun gapirishga gapi bo'lmasa gapirmaydi ular. Shunisi yaxshida. Misol uchun gapirishga sani gaping bo'lmasa, nima deyishni bilmayotgan bo'lsang, undan ko'ra gapirmagin. Ha, jim o'tirgin. O'shanda sani hech kim ayblamaydi ham, senga hech kim yomon gapirmaydi ham. Nima desam, mammanlik o'zini ko'p ko'rsatibmi, endi bilmadim. Bunga loyiq qanaqadir gaplar topish ham hozir juda ham qiyin. Va aynan shuning uchun ham ular yo'q, meni o'zimni nimam bor, biznesim bor, meni unaqam bor, kino meni hobbim degani meni dilimni og'ritdi. To'g'risi. Chunki san'at bu umuman boshqa olam. San'atni hobbiga tenglashtirib bo'lmaydi. San'atga xuddi bir kasbdek qarash kerak. Albatta. Va bu umuman o'zga olam, o'zga muhit. Siz kinoda rol ijro etsangiz, kimnidir rol ijro etasiz, to'g'rimi? Va ruhingiz o'sha personajga bog'lanadi. Bu ha, u bilan yashaysiz, ichki kechinmaysiz, unikiga to'g'ri kelish kerak. O'sha narsani siz chiqarib berishingiz kerak. U bu umuman boshqa narsa. Uni hobbi deb bo'lmaydi. U yuzaki bir marta, ikki marta bo'pti filmda chiqsa ham baribir u bilinadi. Taqqoslaganda, misol uchun tomoshabin hozir juda ham nima desam, farqlidigan bo'lgan tomoshabin. Alda bo'lmaydi hozir. Tomoshabin ham o'sayapti. Albatta. Va aynan shunga nisbatan, misol uchun Mirtohir aka, siz hozir eshitmayapsizmi? O'sha odamlardan nimagadir kinolarimiz bir xil bo'lib qolgan, mavzuyimiz bir xil, siyqasi chiqqan, unaqa-bunaqa. Tomoshabin uje tomoshabin kutyapti boshqa filmlarni, qanaqadir bir albatta, albatta yangilik kutyapti. Endi bu narsaga hozir biz chek qo'ymasak, yangilik shu bilan menimcha bo'lmaydi. Kinematografiya o'smaydi bizda, nazarimda. Kafetlar bilan bog'lanib qolamiz. Ha, ha. Men aytmoqchi emasman, ular kelmasin san'atga yoki ketsin. Yo'q, unaqa emas. Shunchalik qiziqayotgan bo'lsa, o'sha ishtiyoqi bormi, haqiqatan ham o'rgansin, o'rgansin. Faqatgina yuzaki qarab u meni hobbi, unaqa-bunaqa deyishmasin. Qarashsin, chunki san'at bu o'ziga tortib ketadigan narsa. Shunchaki ozgina ma'lumoti bo'lsin yoki boshqa narsa bilmadim. O'shanga o'zini loyiq ko'rsin, inson o'zini loyiq ko'rsin. Eng asosiysi shu. San'at bilan yashash kerak. Albatta. Bir so'z bilan aytganda. San'atdagi kasbni tanladingizmi? U bilan yashashingiz kerak. Yoki voz kechishingiz kerak, yoki haqiqatan ham ichiga kirib, professional darajasida hammani qoyil qoldiradigan bo'lib o'sha kasbda ishlash kerak.